Tolibonga qarshi hujum boshlandi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisatsiya va like tugmasini bosishni unutmang. Afg'onistonning sobiq vitse-prezidenti Amrulla Solih kuchlari Tolibonga qarshi hujumga o'tib, Kobul shimolidagi Parvon viloyatining Chorikor tumanini qaytarib oldi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Qayd etilishicha, ayni paytda Afg'oniston armiyasining 10 ming shaxsiy tarkibi General Abdul Rashid Do'stum boshchiligida mamlakatga yo'l olgan. Chorikor orqali Kobulni Afg'oniston shimolidagi eng yirik shahar, Mozori Sharif bilan bog'lovchi strategik ahamiyatga ega avtomobil yo'li o'tgan. Bundan avval Solih mamlakatdan qochib ketgan Ashraf G'anidan farqli o'laroq Afg'onistonda qolganini va qonunga ko'ra vaqtincha davlat rahbari hisoblanganini e'lon qilgandi. Qayd etish kerakki, joriy yilning may oyida AQSh boshchiligidagi xalqaro koalitsiya kuchlari Afg'onistonni tark etishni boshlashi ortidan Tolibon harakati hukumat nazoratidagi hududlarni egallab ola boshlagandi. Joriy yilning 15-avgust kuni esa Kobul shahri jangsiz egallanishi bilan mamlakatda hokimiyat Tolibon qo'liga o'tdi. Biroq avval xabar berganimizdek, toliblarga bo'ysunmagan birgina viloyat Panjsherda harakatga muxolifat kuchlar to'plana boshladi. Ularning orasida vitse-prezident Amrulla Solih va taniqli dala qo'mondoni Ahmad Shoh Masudning o'g'li Ahmad Masud ham bor. Viloyatga boshqa tomonlardan ham hukumat askarlari to'planayotgandi. Qayd etish kerakki, bir necha kundan beri Afg'onistonning eng obro'li kishilaridan biri, Marshal Abdul Rashid Do'stumning qayerdaligi mavhumligicha qolayotgandi. U O'zbekistonda bo'lib turgani aytilgandi. Biroq bu xabarlar rasman o'z tasdig'ini topmadi.